bu patchlar aytibdi, anu bizlar alda chaqiruvib kelsak qimmat aytibdi. Shu savolga javob bering aka. Negativlar. Qulamaylik. 80 taliklar 50 mingdan metri. 50 mingdan mana taliklar metri mana. Mana ochib mana ham ochib. Xolos, ana shu gulam aka bozorda nechmi sotiladi dangi? Bozorda 280-300 ming sotishyapti. Siz nechmi sotyapsiz? Mana hozir skidkada 200 mingga qo'ydim, 1 metrini, 1 metr. Oltilar 1 million 200 ming so'm mana. Ana qo'limizdan kelgancha har shanba yakshanba kuni skidga aksiya qilamiz. Shu. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, bormisizlar, omonmisizlar? Bilasizlar, to'ylar yaqinlashib qoldi. Sifatli gramlar qayerdan olaman desalaring, albatta sizlarga Grand Plus yangi mashin ro'parasi Grand Plus podvalga taklif etib qolamiz. Nima sababdan ko'proq berib sizlarga reklama qilib o'tdim? Har doim o'tganimda mana shu to'y qiluvchilar uchun faqat skidka narxida chiqarib beravering deb mana shu bizlar Elbek aka bilan kelishib oldik. Har hafta 2 kun shanba bozor kuni jo'ski va mo'shin skidka bo'ladi. Bo'lmasa biz obzorimiz boshladik. Yo'da mana Sunnat aka mehmonlarimiz. Aka, qanday aka? Ish charchamayapsizmi? Narxlar fikringizni ayting, narxlar qanday? Yaxshimi? Endi kelishingiz. YouTube'dan ko'rasiz, Instagram, TikTok. Bosingizlar. Yana bizni ko'rib kelganlarga obязательно skidkalar bo'ladi. Endi nima deymiz do'stlar? Ko'rib turibman, gilamlarni qaranglar. Biz har hafta 4 ta video rolik chiqadi, chunki biz kelishib oldik shanba bozor kuni sizlar uchun jo'ski skidkalar qilish. Xo'p, to'liq adres ko'p shuni so'raydi. Toshkentda Grand Plus do'koning podval joylashgan qayerda? Yangi masjidning ko'chaning bu betida, ya'ni mebellar qatorida joylashgan. Mana hamma turdagi gilamlar bor, skidka hozir ko'ramiz, qana nimalar tushar ekan, bu tomonga ko'rsatsak, mana daroshkalar ham bor, do'stlar. Xullas, daroshkalar 50 mingdan boshlanib ketaveradi tepagasi 200 minggacha ketaveradi. Sizlar qo'ldan kelgancha obzor qilishga harakat qilamiz. Yuringlar bu tomonda atmosferani ko'rsataylik. Mana. Zurob aka, assalomu alaykum. Yo, patchlar nima hammasi bu вообще sotuvchilar zarajat qo'yaryapti dedi. Aka, bilasiz, jo'sk obzor qilaman. Dangalaydi. Nima bunday bo'lyapti? Ayting. Kimni xafa qildingiz? Hech kimni xafa qilganimiz yo'q. Ani xaridorlarimizga birinchi chaqiruv olgandan keyin. Qo'yilayotgan narsalarimizni narxi hali ham shunaqa. Faqat ular kelib YouTube deg emas, boshqa narsalarni narxi. Yo'q, nimaga bu patchlar aytibdi? Ana bizlar alda chaqiruvib kelsak qimmat aytibdi. Shu savolga javob bering aka. Negativlar. Negativlarga endi bu yerda yanchmasam ko'pchilik negativchilar shu yon atrofimizdagi. Chunki kelganlar rozi bo'lib ketyapti davotganlar. Aniqmi? Aniq. Chunki menga patchlar kommentariy yozyapti, bizni aldab chaqirib olib, narxlar qimmat aytibdi deyapti. Mana 2 kun deyildimi? Aha. 2 kun. Ulguringlar do'stlar, shanba bozor kuni. Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimi, tuzukmi, charchamayapsizmi? Opajon, narxlar yaxshimi? Ko'ryapsiz. Endi ko'ryapsizmi? Omad. Elbek aka. Ey, u yoqdan bu yoqqa yuribsiz aka. Ana yana ana gap bo'lmayaptimi? Siroch, sizlar yaxshimi? Ana yana klientlarni aldab chaqirib o'tdagi narxlar baland. Shunaqa gaplar ketyapti-da. Shanba skidkaga tayyorgarlik ko'ramiz-da. Aha. Charchamayapsizmi? Mana realni kontent biraz aka jo'sk-jo'sk savollar o'shalardan iborat. Xo'p, nima yangiliklar bo'ldi bu safar? Assalomu alaykum. Qo'shidovlar, obunachilari, sizlarga aytishim sog'lik, salomatlik tilaymiz. Cho'ntagingizga baraka tilaymiz. Ishingizga rivoj. Mana bu hafta shanba do'koni yangiliklarimiz sizlarga chiroyli bonusda mana aytotki daroshga gilamlarni ham qo'yganmiz. Xudo xolasa bitta-bitta ko'rsatib boramiz. Mana bir boshidan. Qaysidan boshlaymiz? Xudo xolasa mana arzonchidan boshlaymiz. Aha. Mana 80 taliklar. Endi hammasini ko'rsatishga dastkanal vaqtimiz ham yetmaydi. O'rnida vaqtlarni ham o'g'irlamaylik. 80 taliklar 50 mingdan metri. 50 mingdan mana. 50 mingdan 80 taliklar metri mana bular. Mana bular. Anvar aka, hormang. Charchamayapsizmi? 50 mingdan. Keyin 50 mingdan. 50 mingdan mana. Keyin mablag' bor mana. 120 mingdan sotib otdik. 80 taliklarni 70 mingdan qilib qo'ydik mana. Ana. Qaytik variantlar. Do'stlar, yana nima bo'lish kerak? Yana uni arzon qo'ldan kelgancha arzon qilayotgan bo'lsa mana. Rulon qilib beramiz mana. 70 mingdan 80 taliklar metri mana. Mana. Ochma buni ham ochma. Ular Samarqandmi? Samarqand, hammasi Samarqand. Mana 70 mingdan. Qanday bo'libdi o'zi?
Klient ha bak mıyas mı? Kes sıra çıkarışı var. Ki bana babalarda aç ile bana. Bana. Bana bunu yapayım. Bana maşilerde... Babalar 80 bin metre bana. Metre 80 bin lan. 80 bin metre. Babalar 100 bin metre. Çıkıp daroşkamız kub. Bu gel kubra daroşka koyduğumuzda halka yetsin deyip. Endi xudo xolasa har shanba bozor kuni skidka bo'ladi. Xudo xolasa qo'limizdan kelgancha har shanba yakshanba kuni skidka aksiya qilamiz. Shu odamlar foydalansin. O'spet qilmaganlar keyingiga qoladi, lekin mana hozir qo'limizdan kelgancha nima qilib beramiz. Ana bu bilasanmi, ko'pchilik kamtayozda mana yana hafta skidka qiling, biz ulgurmay qolyapmiz degan o'shaning uchun. Ana ulgurmaganlar bozor kuni olmasa mana. Kelaverasizlar. 100 mingdan mashinalar 80 talikli. 100 bin metre bana. Koyup koyduk. Cancal kımıyor. Bana kalın daroşkalar. Çitler kocalıklar bana. Doğru için 300 bin daroşkalar 200 bin koyup koyduk bana. Metre, 1 metrelikler. Bana 200 bin. 200 bin. Bana mabıyam. Bana. Gelenle koyuptan cayam yok. 200 bin bana. Kobra koyduk bu gel. Adamla yetsin deyip. Hoppa. Ana bular. Mana mana shu hammasi skidkiga qo'yilgan narsalar. Negativchilar ko'rsatib o'taylikda. Mana qaranglar, negativchilar kelinglar. Mana to'g'risi negativ yo'q. Yo'q, jonga tegirlaringda. Mana bu gilam, mana qalin gilam, mana. Mana shu gilam aka bozorda nechmi sotiladi danga? Bozorda 280 300 ming sotishyapti. Siz nechmi sotyapsiz? Mana hozir skidkada 200 mingga qo'ydim, 1 metrini, 1 metrligini. 200 ming. Yana nima kerak? Deymiz, uzoq qoldiringlar. Narxini qiziqib keyin kelaversin. Qo'rq, narxidan qo'rqadigan joyimiz yo'q. Mana mana shularni deymiz, hozir. 150 mingdan qo'ydi. 200 mingdan sotishyapti o'zi. Ana, do'stlar, mana. Mana 150 mingdan qalin narsa. Mana. 150 mingdan. Mana 1 metrligi. Ana, keyin ko'pchilik ana endi misol uchun Jizzaxlarda, o'zim Jizzaxdanman, ko'pchilik Jizzaxda gilam arzon deydi. Bu farqi nimada Jizzax bilan? Yo, endi baribir endi nima deydi? Ishlab chiqarish. Ishlab chiqarish, opti bor, staji bor zavodlar bari Samarqand bari oldindada endi. Saglar, ha. Boshqaga nisbatan Samarqand zavod, Sag, O'rgaz, Yek, Samertekis. Bu zavodlar bari boshqa zavodlarga nisbatan texnologiyasi kuchliroq. Texnologiya opti, malakasi ham kuchliroqda endi misol uchun. Bu hamma narsa normada, iplarini misol uchun ipidan tortish degan narsa yo'q, hammasi normada qo'yishadi. Shuning uchun bular sifatliroq chiqadi, uni kirishib ketishi narsa bu narsada yo'q bo'ladi. Shunga do'stlar, endi maqsad Jizzaxda zavodining obro'sini tushirish emas. Endi hammasi o'zgarishda sifati bor. Va keyingisi, qani ketdi. Mana bu uchta turlar mana. 650 ming so'm. Soching. Mana 3 oltilar 1 million 200 ming so'm mana. Ana, navbatdagisi. 1 million 200 ming so'm mana. Aka, realni kontentni ko'ryapsizmi? Bu yerda ko'z bo'ymachilik yo'q. Mana 2.5 millionlik gilamlar, 3ga 5, 2.5 millionlar, 1 million 600 mingdan mana skidkada. 1 million 600 ming. 2 kun faqat, shanba oddiq kuni. Mana. 1 million 600 da mana. Mana. Endi mana mana bular 3 millionlik gilamlar 2 million 300 dan qo'ydik. Ana. 2 kunga. 2 kun shanba oddiqga 2 million 300 da mana. Navbatdagisi. 2 5 mana. Ana. 2 million 300 mingdan. Narxini bemalol qiziqib ko'rish kerak. Voy Elbek aka, oching, soching. To'g'rilab yorma buni. Kucham qolmadi. Obunachilardan jedni layk. Ana. 2 million 300 da mana. Vaqt dahshati bular. Qani 1 2 3 mana. Ana. Va oxirgisi 1 2 3. Yo'q, yana ham bormi? Bor, mana bu yoqda akrillarimiz bor. Ana aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qani aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Siz sog'ligingiz yaxshimi? Qanday bo'ladi narxlar? Sizni ko'rib kelgandik, endi narxi uncha yoqmayapti lekin. Yo'q, men yo'q, qarangda aka, mana dangalda. Mana hozir mana shu narxlar aytilyapti. Agar bironta sotuvchi bu narxdan balandroq aytsa, o'shani aytsangiz bo'ladi. Ya, hozir endi qiziqib ko'ryapmiz. Hozir qani ma'qul kelsa? Ha. Biroq do'stlar, sizni ko'rib keldik demoqchiman. Gap yo'q aka. At dushi. Mana akrillar. Sizga ham omad. 100% akrillik gilamlarimiz kemam ochiyor. 3ga 5 lar mana. 5 millionlik gilamlar 3 million 900 ga qo'yib qo'ydik mana. Faqat 2 kun shanba oddiqga. Mana. Ana bo'lmasa. Och. Mana. Mana. Har xil gullari bor. Mana. U haytek. Haytekda bular, ha? Haytek mana. 100% akril. Mana 5 millionlik gilamlar 3 million 900 dan. Razmerda aytdingiz-a? 3ga 5 lar bular. Lekin oramizda turklardan so'ragan ekan, Elbek aka. Turklardan faqat shagilarimiz qolgan. Mana 3 million 900 dan mana. 3 million 900 dan.
100% akril bo'ldi. Ana Turkiya gilamlar nima deydi? Turkiya gilam shagilarimiz mana u 2 million 400 dan kvadrat 400 mingdan 2-3 tari bor. Ana puldor puldor akalarimizga mana akamizga o'xshagan puldorlardan kelib tursa, ha? Pul ko'p aka. Mana vazini bosing, omadingiz bo'lsin. Mana Turkiya gilamlarimiz. Ya, uchastkangiz 2 million 400 dan. Ha. Yoshlar baxtli bo'lsin. Bular 2 million 400 dan mana 2 million 400 dan mana. Bu Turkiya? Turkiya. Turkiya gilamlar qalin. Hadi, nima dedi? Paxmoq voymi? Yumshoqqina. Keyin mana ma'mula bor. Hozir achlari bo'yicha mana kvadrati misol uchun mana 50 dollardan sotgandik. Bu ham Turkiya. Bu ham Turkiya. 400 mingdan qo'yib qo'ydik mana. 400 mingdan. Kvadrat 400 mingdan. Mana Qozog'lar ham 400 mingdan qo'yib qo'ydik mana. Ya qarang mana hozir Samir Tekstda ana o'zimizni sag gilamlar zavodi Turkiyadan zo'r chiqaryapti deganlar bor. Undan bormi o'shanda gilamlar sag? Yo'q. Bir xil chiqaradi. Frosta endi u rastdan boshqa bo'lib keladi. Bu yerda shu yerda ishlab chiqariladi. Material bir xil. Aytaydi, mamzol uchun 2 xil gilam bor. Bittasi O'zbekistonniki, bittasi Turkiyaniki. Ikkovimda sochimiz ikkovi bir xil deyarli. Faqat ko'pchilik etiketkasiga turkcha yozuvi bor, o'shansiga qiziqib oladi-da. Lekin sifati bo'yicha emas, bir xilmi? Sifati bir xil. Nomi endi biroz nomi Turkiya. Nomi Turkiya degan odamlar nima qiladi? Pul bor akalarimizga uyga borsangiz, jigar, bu gilamlar hammasi turetskiy deydigan akalarimizga videomizni jo'natib qo'yasizlar, o'shaning uchun Turkiya mana o'zimizda samarqand farq qilmasa, mana gilamlarimiz ochiq. Qalin gilamlar mana ko'ringlar sifatini. Mana. Nech foiz akril mana shular 400 mingdan kvadrat. 400 mingdan. Agar mana shular Turkiyadan kelsa, masalan, uchun qitida kamida 550-600 mingdan bo'ladi aylanadi kvadrat. Chunki rastamoshka bo'lib keladi. Bular rastamoshka o'zimizdan chiqarish uchun pul arzonroq. Sifat bir xil mana shunaqa. Javob bo'lsa, bu hozir har yili moda o'zgarib ketyapti, to'g'rimi? U Turkiyani olgandan keyin, masalan, uchun falon pulga mana O'zbekistonnikini olib turib, almashtirib turgan. Bu bitta narsada endi hammani xohish, ixtiyor tanlov o'zida-da endi. Uni masalan, uchun uni ko'nglini sindirish kerak emas. Mayli, xohlaganlar Turkiya bo'lsa, Turkiya qilib beramiz. Endi Turkiyaga ishqibozlar ekanda, masalan, uchun. Plan bormi olib kelish do'konga? Bor, shu yerda ham bor, masalan, mana turistik kelamlarimiz bor. Endi Samarqanddagidek ko'p bo'lmaydi bularniki. Ma'lum miqdorda bo'ladi-da endi turistik kelamlarimiz. Ha, yaxshi. Yana nimalar qoldi? Elbek aka, nimani aytamiz yana? Yana mana hozir bu gilamlar bor, mana bu gilamlarimiz bor, mana boya 3 ga 5 ta bor-ku, 2.5 million degan. 1 million 600 dan qo'ydik mana mashinalarni. 1 million 600 dan. 1 million 600 dan mana mashina. Ana bo'lmas. Faqat ertaga va indinga. Shanba o'diqga mana. Shanba o'diqqa shoshilib qolasizlar. Keyin mana masalan uchun mana adresda ko'plar so'rayapti, adres aytilmagan deb mana Abu Sahida yangi qurilgan masjid bor. Shu masjidni to'g'risida yo'l buyoq betida qarama-qarshi betonki yuzda Grand Plaza mebel magazini bor 3 etajli. Shu magazinni podvolida joylashgan biz. Shanba o'diq kuni 2 kun sketganmiz faqat. Shu do'stlar, Xurshid Abzor promokodi bilan gazini bosib kelaverasiz. Hammaga omad, yaxshi kunda ko'rsinchi, sog' bo'ling.